Mana shunday погода. 15 fevral. Mana shunday hal. Tog'larni ko'rib har vaqt Boshqirdiston esga tushadi. Qortataylar, nanaylar bo'lgan vaqtlar esga tushadi. Jilakka borgan vaqtlar, pishanga, o'rmonga. Mana shulay.